hammasini yo'lga solib qo'ydilar hurmatli prezidentimiz. Hamma davlat kelyapti, qo'l qolyapti. Bunaqa bo'lmagan. ...23 yıl bir gün ham to'xtagani yo'q. 90-yıllarda yillarda paypa to'qqi korxonasining direktor bo'lib ishlagan bo'lsam, bitta ham epiguruf fabrikasi Jizzaxda yo'q edi. Hozirgi korxonalarimiz soni 12 taga bel yetadi. Ip kalava ishlab chiqarish Jizzax viloyatidagi paxta tolasini 100% o'zimiz ip kalava qilib ishlab chiqaryapmiz. Fransiya bilan biz ishlab, ularga asadimiz ma'qul tushib turibdi. Hurmatli prezidentimiz yaratib berayotgan imkoniyatlardan hali ham foydalanmayapti. Bolalarimiz foydalanmayapti. Ular tushunib, shu yerdagi o'zini biznesini rivojlantirib, o'sha davlatiga shu mahsulotini sotsin, borib ishlayotgan davlatiga. Eng ilg'orlar darajasida bo'lamiz. Juda hamma xalqimiz ana shunda xursand bo'ladi. Erkin Qobilov 76 yoshda. Jizzax shahridagi Jizzax Eko Tekstil mas'uliyat cheklangan jamiyati ijrochi direktori. Faoliyati to'qimachilik sohasi. 2023 yilda Do'stlik ordeni bilan taqdirlangan. O'qituvchi bo'lmoqchi edim. Taqdir to'qimachilik sohasiga boshladi. Men aqlimni taniganimdan 11 sinfni bitirganimcha matematika o'qituvchisi bo'laman deganman. Uydagilar Toshkentni Pedinskga kirgizib qo'yamiz, yordam qilamiz, o'sha yerda o'qi deganda yo'q. Men universitetda o'qishim kerak deb 3-chi ekzamindan yiqilib tushdim men, topshira olmadim. Juda ham qattiq alam qildi menga, topshira olmaganim, keyin nima qilish kerak deganda uyda savol paydo bo'ldi-da, to'satdan bilmagan, o'ylamagan holda tekstil institutiga to'g'ri bo'lib qolman. Toshkentda instituti qidirib yurib, shu yerga kelgan tekstil institutida mexanika fakulteti o'g'il bolalarga to'g'ri keladi deb mexanika fakultetiga men hujjatlarimni topshirib, muvaffaqiyatli ravishda bitirib 76 ga kirgan kunimgacha shu tekstil sohasida ishlab kelyapman. Menga juda ham ma'qul tushdi. Menga murojaat qilishdi, tekstil bo'yicha nima qilsak bo'ladi deb 2-3 ta yigitlar, men bularni tushuntirdim. Ip kalava qilish kerak, tikuv qilish kerak. Yengilroq, yaxshiroq ishlayman desanglar, paypoq qilish kerak dedim. Bularga paypoq ma'qul tushib, 2 ta jo'ra, Begzodjon va Vahobjon shu paypoqni tashkil qilib, mana keyin natijada bular meni taklif qilishdiki, keyinroq ijrochi direktor bo'lib kelib, birga ishlayapman. Asosiy vazifamiz bizni shu ishlab chiqarilayotgan mahsulotni eksport qilib, jahonga chiqish bo'yicha men juda ham chuqur bular bilan birga ishladim. Yaxshi natija berdi. 21 dan boshlab 22 eksport qildik, 23 eksport qildik. Bultur 1 million dollar atrofida eksport qilgan bo'lsak, mana 24-chi yilda 2 milliondan oshirib, bultur 70% atrofida mahsulotimizni eksportga yo'naltirgan biz bo'lsak, bu yilga 80-90% bo'lib, nafaqat endi 80-90% bo'ladi. Bu bulturgi 1 million, 2 million, 2 barobar ko deysiz. Biz ishlab chiqarishimizni endi oshiramiz. Oshirishga to'g'ri kelyapti. Qo'shimcha dastgohlar zakaz qilganmizlar. Yana mana yo'lda 15 ta kelyapti. Eng yangi rusumli, eng yuqori texnologiyalar aborudoni asosan biz hozir Xitoydan olyapmiz. 46 ta dastgoh bir 50 ta odam ishlardi. Hozir 160 ta odam ishlaydi, 160 ta dastgoh bo'lgan. Biz shundan bulturgi yilda 10 tasini yangi rusumga almashtirdik. Eksport yo'lga qo'yilsa, ish uzluksiz bo'ladi. Maqsad bitta, mahsulotni eksport qilish. Eng yaxshi tomoni mahsulotni eksport qilganda ish uzluksiz bo'ladi. 50 ga yaqin stanok bor edi, 50 ta odam ishlardi. Hozir endi bu 3.5-4 barobarga ko'paydi. 10 milliard so'mdan oshiqcha paypoq mahsulot bultur ishlab chiqardik. Bultur 23 yilda 24 da undan ham oshadi endi. Vaqt kelib yana biz qo'shimcha dastgohlar zakaz qilishimizga to'g'ri keladi. Talabga qarab, ketishiga qarab. Endi agar Fransiya bilan biz ishlab, ularga asadimiz ma'qul tushib turibdi. Bu yerda endi Yevropa bilan bitta narsa ular talabi, GOS talabi, standart talabi hammasini to'liq bajaryapmiz, hamma hujjatlarini to'liq qilyapmiz. Yevropa bilan agar biz bir yo'liga kirvasak, shuni yo'liga tushib olsak, bu yerda faqat yo'liga tushish. Chunki biz yangi bizda, bozor ham yangi.
yangi talablar. Shunga o'rganmasak hech qanaqa bitta to'qishda, ishda, ishchilarda muammo yo'q hech qanaqa. Chunki mana korxona 4-yil ishlayotgan bo'lsa, bu qizlar undan oldin ham paypoqda ishlagan qizlar. Bulari yildan yilga malakasi ham oshib boryapti. 23-yil bir kun ham to'xtagani yo'q. 3 smena ishlaydi, o'zining vaqtida keladi, yangi smena ishlaydi. Natijada oylik to'liq qo'liga olyapti. Mahallamizda mana shunday korxona barpo etilgan. 4 yildan beri mana shu yerda ishlayman. Ro'zg'orlarimiz shu korxona orqasidan bo'lib turibdi. Har oyda 1-chi haftasiga maoshlarimiz o'z vaqtida beriladi. Maoshlarimiz yaxshi. Rahmat qilib shunday bizni xotin-qizlarni ish bilan ta'minlaganlari uchun. Xomashyoda hech qanaqa muammo yo'q. Kalava ib Jizzax viloyati yetib ortadi bizlar ishlab chiqarishimizga. 2 barobar ko'paytirsak ham ta'minot 100% bor kalava ibga. Burun kalava ib yo'q edi. Masalan, men Jizzaxda o'sha 90-yillarda paypoq to'quv korxonasining direktor bo'lib ishlagan bo'lsam, bitta ham ip yuguri fabrikasi Jizzaxda yo'q edi. Biz 100% ip kalavalari hammasini Farg'onadan olib kelar edik. Hozirgi korxonalarimiz soni 12 taga bel yetadi. Ip kalava ishlab chiqarish Jizzax viloyatidagi paxta tolasini 100% o'zimiz ip kalava qilib ishlab chiqaryapmiz. 70 ming tonnadan oshiq ip kalava ishlab chiqaramiz biz Jizzax viloyatida bir yilda. Vazifamiz shu 70 ming tonna ip kalavani gazlama va matoga aylantirish. Keyingi zvenolari qilinglar degan topshiriqlar ko'p bo'lyapti hurmatli prezidentimiz tomonidan. Mana shuni ustida hozirda ishlayapti. Hozir 40% atrofida ip kalavani gazlama va mato to'qishga o'tgan. Buni 60-80 ga chiqarish choralari ko'rilyapti Jizzaxda ham. To'qimachilik mahsulotlarimizning sifat ko'rsatkichlari o'sdi. To'qimachilik sohasidagi olgan trikotaj kiyimlarimiz burungi vaqtlarda cho'zilib ketardi. Sotuv olishda nimaga cho'ziladi degan savollar tug'ilardi. Betta tikishda emas, betta ishlab chiqarilayotgan ip kalavalarda, matolarda kamchiliklar bor edi. Mana endi hozir mana shu ayniqsa 16-yildan keyin mana buyog'iga hurmatli prezidentimiz topshirig'i eng yuqori texnologiyani olinglar, eng zamonaviyini olinglar deyapti. Texnologiyalar juda ham o'zgarib ketdi. Sexlarda hozirgi oxirgi olgan 10 andaqamiz kompyuter asosida ishlaydi. Mana shu programmani berasiz, assortimentni berasiz, paypoqni o'zi bu yerdan tayyor qilib to'qib chiqaradigan bo'lib ketdi. Bizda mahsulot sifatida juda ham katta o'zgarishlar paydo bo'ldi. Mana bizlar paypoq mahsulotini eksport qilayotgan bo'lsak, Jizzaxda mana Toshtepa tekstil deganimiz bor. Yana 3-4 ta korxonalarimiz bor. Ishlab chiqarilgan trikotaj mahsulotlarini 100% eksport qilishadi bular. Lekin shu bitta konteyner qaytib kelibdi, qaytarib yuboribdi degan gap yo'q. Demak, mahsulotimiz sifatida, ishida, ishchilarimizning ham malakasida ancha o'zgarishlar yildan yilga bo'lyapti. Men ishlab turgan korxonani shu qilganimizda, loyiha qilganimizda konvertatsiya qilinardi, ajratilgan kredit pul. Shu konvertatsiyani qilishi o'zini bir necha oylab, yarim yillab, bir yillab ham kutgan vaqtimiz bo'lganda, bu bolalar Erkin aka, paypog'i qilmaymiz, pulimiz mana 6 oydan beri konvertatsiya bo'lmayapti. Biz o'zimizni mebelimizni qilaveramiz, juda boshimizni qotiryubordingiz siz deganda zo'rg'a aldab olib qolganman bularni. Ya to'xtaylar o'rtoqlar, shuncha mehnat qildik, biznes plan qildik, dokument qildik, shularni kreditni ajratdik, pulda turibdi, konvertatsiyada bo'ladi deb. Yo'q, o'shandan keyin 1-2 oy ichida bo'lib, mana qarangda bitta shu pulni o'zini banki kreditini o'zi. Mana hozirga bank kelib kredit olinglar dedi. O'zi kreditimiz bor, xomashyoga olgan biz. Ikkinchi kreditni bermaydi, kafolating yo'q boshqa deb. Lekin bizni pulimiz ularga dollarimiz tushib turibdi. 21-yilda agar biz eksport qilgan bo'lsak, bizni mahsulotimizga 30% o'tkazib bergan bo'lsa, pulini mahsulotni olgandan keyin 45 kundan keyin to'liq to'lardi. Bugungi kunda mana bugun mana hozir mashinani ko'rdinglar, kirib keldi. Pulini 15 kun oldin o'tkazib bergan 100%. Oldin bunaqa bo'lmagan tadbirkorlarga bunaqa yer, bunaqa pul, hozir mahalla uyma yuribdi. Nima loyiha qilasan, joy beraymi deb. Hurmatli prezidentimiz yaratib berayotgan imkoniyatlardan hali ham foydalanmayapti. Bolalarimiz foydalanmayapti. Yuribdi hali ham ko'chalarda sarson bo'lib chet davlatlarga borib, juda ham noto'g'ri ish qilyapti bular.
Ular shuni shu yerdagi o'zini biznesini rivojlantirib, o'sha davlatiga shu mahsulotini sotsin, borib ishlayotgan davlatiga. Bugungi sharoitlardan kim unumli foydalansa, bola-chaqasi bir umr boy bo'ladi. Hozirgi imkoniyatdan xalqimiz, ota-onalarimiz, yoshlarimiz juda ham qattiq foydalanishi kerak. Xalqqa qo'llab-quvvatlaydigan, yordam beradigan hammasini yo'lga solib qo'ydilar hurmatli prezidentimiz. Hamma davlat kelyapti, qo'yil qolyapti. Bunaqa bo'lmagan, birorta davlatda bugun rivojlangan davlatda ham bunchalik qilmagan. Uchrashuvlari qarang tadbirkorlarga, yerlari bo'lib beryapti olib dehqonlardan yoshlarga tadbirkor bo'lgin deb. Yerlari burun birovdan mana bizlar og'aynlarimiz, o'zimizni sinfdoshlarimiz ko'p yillar agarat qilgan birovni yerini 1 gektar yerini olsa palon pulga olardi. Uşanga pul berib, keyin o'tda ekin olib, o'tdan hosil olardi. Hozir tayyor yerni fermerdan olib, yoshlarga beryaptiki, sen shu yerda agarat qilgin, ekin tekin qilgin, tadbirkorlik qilgin deb turib. Bugungi zamonda, bugungi hurmatli prezidentimiz yaratib bergan sharoitlardan kim unumli foydalansa, o'shani bala chaqasi, nevarasi umrbod boy bo'ladi, badavlat bo'ladi. Naqa bo'lmagan endi siz qaytib berish boshqa naqasi. Prezidentimiz mana shu chiqardilarki, eksportga, jahonga, dunyoga, Yevropaga chiqaylik. Odamlarda qiziqish paydo bo'lsin, qo'shimcha foyda paydo bo'lsin. Mana shu qo'shimcha foydani bilsin, sezsin shular deb mana shu metodni topishdi. Juda ham yaxshi. Yana boshqa metodlar yangi chiqib qolishi mumkin kelajakda. Manimcha bitta manamasdir. Hamma uchrashgan odamlar uchrashmagan odamlar ham uchrashgisi keladi. Uchrashganlar hammasi albatta hayajonda bo'ladi. Hayajonda bo'lasiz. Nima so'rar ekan deysiz, nima savol berar ekan deysiz, unga ham tayyorgarlik ko'rasiz, baribir o'ylaysiz, qilgan ishlaringizni xayolingizdan o'tkazasiz, qatta to'g'ri qildim, qatta noto'g'ri qildim deb. Hamma tadbirkorlar bilan uchrashganda qarab o'tiramanda, kutilmagan, o'ylamagan bir chiroyli, ajoyib savollar beradilar-da. Men albatta juda xursand bo'ldim. Biz endi ko'rishib rasmga tushdik. Buni endi so'zni o'zi yetmaydi buni gapirishga. Bu narsani shunchalik yaxshi bo'ldi, chiroyli bo'ldi. Prezidentimizga faqat duo qilamanki, Allohim yaxshi sog'liq bersin, uzoq umr bersin. Dunyodagi eng ilg'or davlatlari biriga albatta olib chiqadilar. Men 100% ishonchim komil. Biz eng ilg'orlar darajasida bo'lamiz. Juda hamma xalqimiz ana shunda xursand bo'ladi.